Assalomu alaykum. Zuhriddinov kanalining qadrli obunachilari, obunachilar sog'misizlar, salomatmisizlar? O'rtoqlar, sizlarga bu mashina sotilmaydi. Avvalo boshida aytib qo'yay. Bu mashina sotilmaydi. Prostor akamiz oldi. O'shani necha pulga oldi i davernis qilib oldi, generalni davernis qilib oldi. O'sha generalni davernis necha pulga tushdi? Qisqagina ma'lumot aytib o'tib ketaman. Kanalimizga mehmonlar obuna bo'lishni unutmaysizlar. Mana shunday qiziqarli videolarni ko'rmoqchi bo'lsalaringiz, kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'ysalaringiz. Hop, mana shunaqa qiziq videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Bittadan like bosib qo'yasizlar. Hop, 2006-yil Matiz o'rtoqlar chaqa chiqqanlariga kraskasi bo'lgan. Mayda-chuyda chaqa chiqqan kraskalari bor. Balon holatlari mana shu holat o'rtoqlar. Yomon emas. Balonlari mana qishdan chiqsa bo'laveradi. Endi menimcha 50% desam noto'g'ri bo'ladi. Bir 60-70% balon o'rtoqlar. O'shanda mana shu holati. Bu mashinani 2006-yil motorini yangi qilib qo'yibdi, motorini qilib qo'yibdi. Mana salon holatlari. Salon holatlari ham o'rtacha o'rtoqlar, juda zo'r emas i juda xarob emas. Mana shu holat, magnitofonlari bor, ishlaydi kolonkalari, hamma joyi ishlaydi. 207 000 km halolib pok yurgani. Tekshirtirib oldi. Temir metani bor. 65 talik temir metan. Hop. Metanni surovga 2030 nechagacha dedi? 2037-yilgacha degan ekan temir metanni surovga. Bunaqasi ham bor ekan. Buni ayol kishi minganmi, bilmadim. Hop, metan zapaska baloni baxtga qarshi yo'q ekan. Zapaska baloni yo'q, o'rtoqlar, mashinaning mana shu holati 90 partiyada ekan. Biz generalni qilib, hozir generalni qilib minib kelyapmiz mashinani. 2006-yil generalni 960 ming bo'ldimi? Generalni hozirgi kunda Matislar 960 mingga generalni bo'lyapti. Mashina hali yuvilib, tozalangan yo'q. Mana shu holat hozir borsak, kecha yomg'ir yoqqan, yomg'irda mingan ekan. O'sha mingan holatiga shunday olib kelyapmiz. 2300 dollarga olindi. 2300 dollarga olindi i 960 ming so'mga generalni bo'ldi. Xudo xolasa sizlarga qisqa ma'lumot, kimdir Matisni generalnisini yo anosini bilmayotgan bo'lsa, mana generalni 960 mingga generalni bo'ldi. Metan gazi bor, kraskalari eti-betidan chaqa chiqqasiga bor, udar kaltagi yo'q. Shu o'rtoqlar, mashina kimgadir mana shu ma'lumot qiziq bo'lgan bo'lsa, videodan like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmonlar obuna bo'lishni unutmaysizlar. Yana bir marta aytaman, qisqa va lo'nda ma'lumot. Ko'pchilikka so'ragan, ko'pchilikni qiziqtirgan videorolik bo'ldi degan umiddaman. Sağ bolasınlar, salamat bolasınlar. Bizi kanalımızı kollab kutlayıp durganlarga kattakan rahmat.